السلام عليكم. وعليكم السلام. والله خير شكر كي شكر ديز إيه مرتك كي ديز جوديا خورسام اللي أنا جب تو ديت جوديا مسز كوب سايد لا دكورة ما شو خاطر مسز زانو شاقت مهندس صادق مهندس شاقت لار بولب شو خاطر مسز كوزات ويرما إن شاء الله خاطر دايم خام مملان شو علم نو ko'rsatib berasizki haq dinligini shu Allohga shukur shunchalik bizga ham ilm berayotganingizga. Faqat mana 3 ta savolim bor edi o'zimni shaxsiy. Shuni bermoqchiman. Animatsiya misolida deydi, omonat va taloq masalasida 3 ta savol bermoqchiman. Birinchisi o'zi institut o'qiydi, axborot texnologiya institutida 3-chi kurs talabasi. Men shu o'zi niyatim bor, shu Surdofon degan programma ochish niyatim bor. Shu animatsiyasini qo'ymoqchiman. Shunda dasturni qo'yotganimda shu yuzni qo'ymasdan multikani masalasini qo'yib, ko'zni shunda mana yuzni quyonmi nimadir qilib qanaqadir qo'yib chiqasanda keyin man olamdan o'tgandan keyin unga savol javobi bormi chunki mana shunaqa qilib chiqazganim uchun deyaptilar. Xo'p, birinchisi animatsiya mavzusi, ya'ni odatda mana sizlarni sohanglarda, ya'ni sizlarni doiranglarda yangi bir til bor, surdo tili bor. Mana hozir birodarim shu tilni tarjima qilib sizlarga tushuntiryapti. Har doim jonli bir odamni shu tarjima qilib odamlarga yetkazib berish imkoniyati bo'lmaydi. Bu kishini o'rniga biz animatsiyani qo'ysak, animatsiyada doim programma algoritmik shaklda ishlaydi va ko'pchilikka manfaati yetadi. Bunaqa masalalarda shariat ijozat beradi. Bunga bir qancha dalillar bor. Oysha onamiz radhiyallohu anhoni qo'g'irchoqlari bo'lardi, o'yinchoqlari, ot qanotli otchalari bo'lardi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamdan Buxoriyda hadis bor. Oysha onamizga bu otchalaring nima desa, bu uchadigan otlar derdilar. Sulaymon alayhissalom davridagi otlarning shaklida otlari bo'lardi. Unga tasdiqlardilar, indamasdilar. Ulamolar aytadiki, yosh bolalarni o'ynatish uchun o'yinchoqlar yasasa bo'ladimi? Desa bo'ladi. Mana shu hadislar shunga ishora qiladi. Bunga ijozat bor. Endi bugun u o'yinchoqdan ko'ra zarurroq bir masala kelib chiqyapti. Mana bu kishi ukamiz aytayotgani singari. Avvalo bu niyatingizga Alloh ajr bersin. Niyati ko'pchilikka manfaat berish bo'lgan odamlarni Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'radi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom xoyrun nas man yanfa'un nas deganlar. Odamlar ichida eng yaxshisi odamlarga foydalirog'i deganlar. Qancha foydangiz ko'p tegsa, shuncha yaxshi odam bo'lasiz Allohning nazdida. Boshqa bir rivoyatda Allohga eng yaxshi odam, Alloh yaxshi ko'rgan odam, boshqa odamlar xizmatida yurgan odam. Bir musulmonning og'irini yengil qilaman deb yurgan odam. Sizni qilayotgan harakatingiz odamlarni bir lug'atlariga yengillik kiritish. Bu juda katta ish bu. Qo'liga qurol olib, millatini, vatanini himoya qilib, qon to'kib jihodga chiqqan odamning ajri bor bu yerda. Nimaga? Juda katta harakat bu. Juda katta harakat. Hammaning manfaatiga harakat qilyapsiz. Butun boshli millatni himoya qilgan odam kabi, butun boshli millatning tilini odamlarga yetkazyapsiz. Juda katta ajr bo'ladi. Inshaalloh bunga qiyomatda faqat va faqat ajr umid qilinadi. Chunki bu joyda siz haykaltaroshlik, qandaydir odamlarni buzg'unchilikka targ'ib qiladigan ish qilmayapsiz, odamlarning tilini yengil bo'lishiga xizmat qilyapsiz. Bu ajr bo'ladi inshaalloh.